Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Demak, bugun biz sizlar bilan matematika mavzusida emas, endi fizika mavzusida gaplashamiz. Matematika tugab bo'ldi to'plam. Xo'p, endi fizikani mana shu elektron varianti mana bu. Endi uzoq deyishardan uzoq degan. Xo'p, shu domlaning kitobidan boshladik. 1996-2003 to'plamning 1- va 2- qismlari mana elektronning varianti keltirilgan. Endi bu Telegram grupam bu. Telegram grupamda endi mana shu videolarni har birini, mavzu misolni har birini masalan alohida-alohida qilib yechib tushuntirib o'tyapman. Xo'p, mana shu tushuntirishni boshlayman. Hozir kecha bo'lsa, hozir 11-chi kuni boshladim. Avgustning 11-chisida. Xo'p, demak, mana shu mavzular bo'yicha agar siz fizika o'rganmoqchi bo'lsangiz, mana shu Telegram grupamga qo'shib qo'yaman. Faqatgina 20 ming so'm to'lov bor. 20 ming so'm bilan siz kambag'al men bo'y bo'lmayman albatta. Xo'p, endi baribir odamga qandaydir motivatsiya bo'lishi kerak. Endi motivatsiya bo'lmasa, odam qilmaydi-ku. Baribir nimadir ishni. Siz ham misol uchun o'qishga kirmoqchisiz. Siz ham o'z-o'zingizdan matematika yoki boshqa fizikani o'qimaysiz-ku. O'sha o'qib o'qishga kirmoqchisiz. Yaxshi ishlarda ishlab, yaxshi oylik yeb, yaxshi yashamoqchisiz. Shuning uchun qandaydir bir motivatsiya bo'lishi kerak odamga. Xo'p, endi hamma har xil tushunishi mumkin-da. 20 ming so'mga unaqdi, bunaqdi. Sobim kerak-ku odamga degan gap so'zlar bo'lishi ayni haqiqat bo'ldi. Xo'p, endi agar sizga ma'qul bo'lsa, mana shu Telegram grupamga qo'shib qo'yaman. Xo'p, mana quyida keltirilgan mana shu plus kartalarga 20 ming so'm to'lov qilib, mana shu yozilgan telefon nomerga Telegram orqali yoki bo'lmasa SMS tarzida yozsangiz, albatta mana shu Telegram grupamga qo'shib qo'yaman. Endi hozir buni Xudo xohlasa dekabrgacha tugatmoqchiman. Dekabrga tugatib, kimdan keyin albatta DTM yechishni boshlaymiz. Fizika va matematikadan. Endi bu ham matematika grupamni ko'rgan bo'lsangiz kerak, bu dana shunaqa ustiga bir bossangiz, albatta shu tariqa bunda ham kirib ketadi. Boshqacha emas bu, shu bilan bir xil. Ya'ni ustiga bir bossamiz, mana bu open tugmasini bir bossak, o'zi avtomatik tarzda mana shu mana shu tartibda keltirilgan mana modda tuzilishi, tezlik yo'l, massa zichligi, boshqa qaysi mavzular bo'lsa, ana shu mavzularning video yechimlariga avtomatik tarzda o'tib ketadi. Bu bo'limga o'tishingiz bilan quyidagi oyna sizni qarshi oladi. Ya'ni mana shu fizika bo'yicha barcha testlar to'plami yechimlari shu yerda degan. Uning pastiga biroz o'tsangiz, mana pastiga qarasangiz, telefonlarda pastida chiqadi, kompyuterda yonida chiqadi. Hammada har xil telefonda pastida bo'ladi. Ko'pchilik telefon ishlatadi, shuning uchun aytib o'tyapman, mana pastida, mana darsning birinchi darsning birinchi qismi, modda tuzilishi, tezlik yo'l boshqa. Undan keyin ikkinchi mavzu o'tadi avtomatik tarzda. O'sha mavzu bo'yicha har bitta misol alohida. Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Demak, bugun biz sizlar bilan fizika fanidan birinchi darsimizning birinchi qismida ko'rishdik. Demak, kimgadir ko'rganimizda mavzu modda tuzilishi, shulardan ya'ni tezlik va yo'l. Xayr, salom bo'linglar bilan masalalarni yechamiz.